Barchaga assalomu alaykum. Biz hozir ustozimizni, To'lqin Qilichevni xonadonlariga keldik. Ustozimizga yaxshi bir syurprizimiz bor. Xudo xohlasa, kutinglar. Syurprizi zo'ri. Assalomu alaykum barchaga. 1 oktyabr O'qituvchi va murabbiylar kuniga ustozimizga do'stlarimiz bilan bir sovg'a olgandik. O'zim safardaligim uchun sovg'ani Isroil bilan Murodjon topshiradi. Ustoz, bayram muborak bo'lsin. Chin yurakdan tabriklaymiz. Не забывай меня, братан. Если в сердце ты ищешь ответ, заблудившийся неоднократно. To'lqin akani bor. To'lqin aka, qaravering o'zingiz. Лучше, чем постоянная крайность. Меня, брат мой, когда кажется, сил уже нет, а душа твоя светлая в пятна. Sizga, To'lqin aka, bir kichkina bo'lsa ham sovg'amiz bor. Ustozlar bayrami bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Mana shu kalit sizga, To'lqin aka. Bu mengami? Sizga sovg'a, sizga, ha. Seniki emasmi? Yo'q. Har doim baxtimizga sog' salomat bo'lib yuring. Bizga o'xshagan shogirdlarni ko'pini chiqaring. Я прошу, вспоминай обо мне, когда радостно или печально. Mashinani bor edi. Не забывай меня, брат мой. Yo'q, o'ylabman, sen qaydan kelding deb. Bu sizga sovg'a. Sen ham demang, oshirib martabalaring Allohim. Mehmon keluvdi uyga. Как раз To'lqin aka yaqinda o'zlarini mashinasini sotgandilar. Endi bu bizga nima deydi, alam qiladi desa ham bo'ladi. Shuning uchun ustozimizga arzimasa ham o'z shogirdlar nomidan, Xudo xohlasa, qabul qilasiz, ustoz. Xudo xohlasa, O'zbekistonimizga yana ham katta yaxshi shogirdlarni tayyorlab chiqaravering. Xudo xohlasa, biz shogirdlar har doim xizmatingizdamiz. Inshaalloh, boringizga shukur. Не забывай меня. Ko'p olimpiada, jahon, Osiyo chempionlarini chiqaring. To'lqin aka, Xudo xohlasa, inshaalloh, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali hammasi oldinda. Iloyim oila a'zolaringizni, farzandlaringizni, ota-onangizni, shogirdlaringizni baxtiga har doim sog' salomat bo'ling. Xudo xohlasa, zo'r bo'ladi hammasi. Qanday? Sizlar bilan faxrlanaman. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Faxrlanaman. Yoqdimi? Hamma narsamiz Xudoga shukur. Zo'r bo'ladi hammasi. Ortimi bilan bo'lsa ham mana shunday e'tibor berib, iloyim shunday shogirdlar nasib qilsin hammaga. Shokdaman, ey. Bu Ustozlar kuniga Allohning nimasi bilan.